Assalomu alaykum hurmatli soliq to'lovchi. Biz sizga ushbu videorolik orqali 2021-yil 1-yanvardan amalga kiritilgan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va ijtimoiy soliq hisobot shaklini to'ldirish tartibi bo'yicha video o'quv qo'llanmasini namoyish etamiz. Hisobot shaklini to'ldirish va yuborish my.soliq.uz yoki hisobot.soliq.uz saytlari orqali elektron raqamli imzodan foydalangan holda amalga oshiriladi. Bunda shaxsiy kabinetga kirgandan so'ng yuridik shaxslarning hisobotlarini yuborish bo'limiga o'tiladi. Elektron shakllardan kerakli bo'lgan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hisoboti shaklini tanlaymiz. Soliq satrida o'zingizga kerakli bo'lgan hisobot shakli belgilanadi va yil, davr va hisobot turi tanlanadi. Hisobotni to'ldirishda xatoliklarga yo'l qo'ymaslik maqsadida har bir jismoniy shaxs kesimida hisoblangan daromadlar to'g'risida 5, 6, 7 ilovalardan boshlash tavsiya etiladi. Mazkur ma'lumotnomani to'ldirish uchun ekraningizdan shablonni yuklab olish tugmasi bosiladi va shablon yuklab olinadi. 5-ilovada mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar olgan jismoniy shaxslar to'g'risidagi ma'lumotlar to'ldiriladi. Ushbu ma'lumotnomani to'ldirishda jismoniy shaxsning familiyasi, ismi, sharifi, lavozimi, soliq to'lovchining identifikatsion raqami, jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami, hisobot davrida xodimning holati, agar ishlab kelayotgan bo'lsa 1 raqami qo'yiladi, agar mehnat shartnomasi bekor qilingan bo'lsa 2 raqami qo'yiladi, shartnoma turi, mehnat shartnomasi asosiy bo'lsa 1 raqami, mehnat shartnomasi o'rindosh bo'lsa 2 raqami, fuqarolik huquqiy tusdagi bo'lsa 3 raqami, qurilish korxonalari tomonidan shartnoma tuzmasdan yollangan bo'lsa 4 raqami mos ravishda qo'yiladi. Ish vaqti belgilangan stavkadan kelib chiqib 0.100dan 25, 0.10dan 5, 1 va hokazo raqamlar qo'yiladi. Jami hisoblangan mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar, hisobot davrida hisoblangan daromadlar, jami hisoblangan soliq summasi, hisobot davrida hisoblangan summasi ko'rsatilishi lozim. Ma'lumotnomaning 9 va 11 ustunlari yil boshidan o'sib boruvchi tartibda to'ldirilishi lozim. 6-ilovada mulkiy, moddiy naf va boshqa daromadlar olgan jismoniy shaxslar to'g'risidagi ma'lumotlar to'ldiriladi. Ushbu ma'lumotnomani to'ldirishda jismoniy shaxsning familiyasi, ismi, sharifi, soliq to'lovchining identifikatsion raqami, jami hisoblangan daromadlar, hisobot davrida hisoblangan daromadlar, daromad turlari, ya'ni mulkiy bo'lsa 1, moddiy bo'lsa 2 va boshqa daromadlarga 3 raqami qo'yilib, jami hisoblangan soliq summasi va hisobot davrida hisoblangan soliq summasi ko'rsatilishi lozim. Agar jismoniy shaxsning yozma arizasiga asosan moddiy naf tarzidagi daromadlardan hisobot oyida daromad solig'i ushlab qolinmagan bo'lsa, 8-ustunga 0 raqami qo'yilishi shart. 7-ilova qurilish ishlarini bajargan soliq to'lovchilar tomonidan o'sib boruvchi yakun bilan soliq davri uchun bajarilgan qurilish ishlari bo'yicha ish haqi hisoblanishi yuzasidan ma'lumotlar kiritilgan holda to'ldiriladi. Ilovaning 1-ustuni va 3-8-ustunlari bosh pudrat tashkilotchi tomonidan har bir qurilish obyekti bo'yicha alohida tuzilgan loyiha smeta hujjatiga asosan to'ldiriladi. Yordamchi pudratchilar mazkur ustunlarni to'ldirmaydi. Ushbu ma'lumotnomani to'ldirishda obyekt haqida umumiy ma'lumot, ya'ni qurilish obyektini boshlanish sanasi, qurilish obyektini tugash sanasi, obyektning qiymati, qo'shilgan qiymat solig'isiz, loyiha smeta hujjatlariga asosan ish haqi fondi, ijtimoiy soliqdan tashqari smetaga muvofiq obyektda qurilish ishlarini bajarishda sarflanadigan ish kuchi, kishi soat, 6 kunlik ish haftasiga o'rtacha oylik ish vaqtining fondi ko'rsatilishi lozim. Ilovaning 9-11 ustunlari bosh pudrat va yordamchi pudrat bo'lgan yuridik shaxslar tomonidan har bir qurilish obyekti bo'yicha alohida jami soliq davrida haqiqatda bajarilgan qurilish ishlari asosida to'ldiriladi. Bu ustunlarda soliq davrida obyekt bo'yicha amalda bajarilgan qurilish ishlari bo'yicha bajarilgan ishlar hajmi qiymati, qo'shilgan qiymat solig'isiz, sarflangan ish haqi fondi, ijtimoiy soliqdan tashqari sarflangan ish kuchi, kishi soat ko'rsatilishi lozim. Ilovaning 12-14-ustunlari bosh pudrat tashkiloti tomonidan har bir qurilish obyekti bo'yicha o'z kuchi bilan soliq davrida haqiqatda bajarilgan qurilish ishlari asosida to'ldiriladi. Yordamchi pudratchilar mazkur ustunlarni
to'ldirmaydi. Shunda soliq davrida o'z kuchi bilan obyekt bo'yicha amalda bajarilgan qurilish ishlari bo'yicha bajarilgan ishlar hajmi qiymati, sarflangan ish haqi fondi, ijtimoiy soliqdan tashqari sarflangan ish kuchi, kishi soat ko'rsatilishi lozim. Bundan tashqari ilovaning 15-19 ustunlari Bosh pudrat tashkiloti tomonidan har bir qurilish obyekti bo'yicha tuzilgan shartnomalarga asosan yordamchi pudratchilarning soliq davrida haqiqatda bajarilgan qurilish ishlari asosida to'ldirilib, yordamchi pudratchilar mazkur ustunlarni to'ldirmaydi. Soliq davrida yordamchi pudratchilar tomonidan obyekt bo'yicha amalda bajarilgan qurilish ishlari bo'yicha yordamchi pudratning nomi, soliq to'lovchining identifikatsion raqami, bajarilgan ishlar hajmi qiymati, sarflangan ish haqi fondi, ijtimoiy soliqdan tashqari va sarflangan ish kuchi har bir odamga soatbay ko'rsatilishi lozim. Endi jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va ijtimoiy soliq hisob-kitobiga qaytamiz. Ko'rinib turibdiki, ushbu elektron hisobot shaklining satrlari ikki xil rangda aks ettirilgan bo'lib, ko'k rangdagi satrlar soliq to'lovchi tomonidan to'ldiriladi. Sariq rangdagi satrlar esa avtomatik ravishda shakllanadi. 5-ilovada necha nafar jismoniy shaxsga daromad solig'i hisoblangan bo'lsa, hisobot davridagi ishlovchilarning o'rtacha soni satriga o'sha sonni qo'yamiz. Agar korxonada o'rindoshlik asosida ishlovchi xodimlar bo'lsa, shundan asosiy bo'lmagan ish joyi bo'yicha satrida ularning sonini ko'rsatamiz. Hisob-kitobning 0-11-satrida ijtimoiy soliqqa umum belgilangan va imtiyozli stavkada tortiladigan daromadlar ko'rsatiladi. E'tibor bering, bu yerdagi daromadlar summasi 5-ilovaning 9-ustunidagi jami daromad summasiga teng bo'lishi shart. Agar ushbu satrlar xato to'ldirilsa, hisobotning jo'natilishi avtomatik ravishda cheklanadi. Hisob-kitobning 0-10-satrida hisobot davrida hisoblangan mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar ko'rsatiladi. E'tibor bering, bu yerdagi daromad summasi 5-ilovaning 10-ustunidagi jami daromad summasiga teng bo'lishi shart. Agar ushbu satr xato to'ldirilsa, hisobotning jo'natilishi avtomatik ravishda cheklanadi. Hisob-kitobning 0-11-satrida O'zbekiston Respublikasi hududida ishlash uchun chet ellik xodimlarni berish bo'yicha xizmatlar ko'rsatish shartnomasiga muvofiq yuridik shaxs O'zbekiston Respublikasi norezidentiga to'lanadigan chet ellik xodimlarning daromadlari aks ettiriladi. Hisob-kitobning 0-12-satrida mehnatga haq to'lash bilan bog'liq bo'lmagan daromadlar ko'rsatiladi. Bu yerdagi daromad summasi esa 6-ilovaning 4-ustunidagi jami daromad summasiga teng bo'lishi shart. Agar ushbu satr xato to'ldirilsa, hisobotning jo'natilishi avtomatik ravishda cheklanadi. Hisob-kitobning 01-21-satrida jismoniy shaxsning arizasiga asosan daromad solig'i ushlab qolinmagan moddiy naf tarzidagi daromadlar summasi ko'rsatiladi. Hisob-kitobning 0-50-satrida ijtimoiy soliq, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va shaxsiy jamg'arib boriladigan pensiya hisobvaraqaga badallar stavkasi ko'rsatiladi. 1-ilova ijtimoiy soliq hisoblanmaydigan to'lov turlari deb nomlanadi. Ushbu ilova ijtimoiy soliqdan imtiyozga ega bo'lgan soliq to'lovchilar tomonidan to'ldiriladi. Ilova ikki qismdan iborat bo'lib, birinchi qismida O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksiga asosan berilgan soliq imtiyozlari, ikkinchi qismida boshqa normativ huquqiy hujjatlarga asosan berilgan soliq imtiyozlari aks ettiriladi. Hisob-kitobning ikkinchi ilovasida esa jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan imtiyozga ega jismoniy shaxslarning soni va ularning daromadlari ko'rsatiladi. Bunda O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksi, boshqa normativ huquqiy hujjatlarga asosan berilgan soliq imtiyozlari va norezidentlarga qo'llanilgan soliq imtiyozlari aks ettiriladi. Imtiyoz ilovalari to'ldirilgandan so'ng, hisob-kitobning soliq solinadigan baza satri imtiyozga ega daromadlarni chegirgan holda avtomatik ravishda shakllanadi. Hisob-kitobning 3-ilovasi mol-mulkni ijaraga beruvchi jismoniy shaxslar uchun belgilangan ijara to'lovining eng kam miqdori ma'lumotnoma hisob-kitobi deb nomlanadi. Ushbu ilova faqat jismoniy shaxslardan mol-mulkni ijaraga olgan yuridik shaxslar tomonidan to'ldiriladi. 0-10-satrda ijaraga berilgan mol-mulkning o'lchov birligi ko'rsatiladi. Masalan, noturar joy ijaraga olingan bo'lsa, necha kvadrat metr ijaraga olinganligi ko'rsatiladi. 0-20-satrda O'zbekiston Respublikasi qonuni bilan belgilangan ijara to'lovining eng kam stavkalari ko'rsatiladi. Shundan so'ng 0-30-satrda ijara to'lovining eng kam miqdori avtomatik ravishda shakllanadi.
0,40-satrda yuridik shaxs tomonidan jismoniy shaxsdan ijaraga olingan mol-mulk bo'yicha haqiqatda to'lab berilgan daromad summasi ko'rsatiladi. Agar to'lab berilgan daromad summasi ijara to'lovining eng kam stavkasidan kam bo'lsa, u holda ushbu farqdan 0,50-satrda daromad solig'i qo'shimcha ravishda hisoblanadi. Hisobotni o'sib boruvchi tartibda to'ldirish maqsadida 0,60-satrga avvalgi ma'lumotnomaning 0,70-satrdagi summa qo'yiladi. Qo'shimcha hisoblangan soliq summasi hisob-kitobning 0,70-satrida shakllanadi. Hisob-kitobning 4-ilovasi O'zbekiston Respublikasi norezidenti bo'lgan jismoniy shaxslar tomonidan O'zbekiston Respublikasidagi daromadlar manbaidan olingan daromadlar to'g'risidagi ma'lumot deb nomlanadi. Ushbu hisobot shakli norezidentlarga daromad to'lagan yuridik shaxslar tomonidan o'sib boruvchi tartibda to'ldiriladi. Daromad summasi va soliq stavkasi satrlari to'ldirilgandan so'ng, to'lanishi lozim bo'lgan soliq summasi avtomatik ravishda shakllanib, hisob-kitobning 0,13-satriga boradi. 0,61-satr O'zbekiston Respublikasining yuridik shaxslari bo'lgan, xodimlari 25 nafardan ortiq bo'lgan alohida bo'linmalariga va yoki filiallariga ega soliq agentlari tomonidan to'ldiriladi. Bundan yirik korxonalar mustasno. Hisob-kitobning barcha ilovalari to'ldirilgandan so'ng, soliq to'lovchining shaxsiy kartochkasiga boradigan ijtimoiy soliq, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va shaxsiy jamg'arib boriladigan pensiya hisob varaqalariga badallar summalari 0,90-satrda avtomatik ravishda shakllanadi. So'ngra 5 va 6 ilovalar hisob-kitobga biriktiriladi va saqlash yoki jo'natish tugmachalari orqali hisobot saqlanadi yoki jo'natiladi. Bundan tashqari, jurnal bo'lmida hisobotlarni jo'natilganligi, Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan rad etilganligi, qabul qilinganligi, xatolik mavjud holatlarini kerakli tugmani bosgan holda ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.